على بسم الله الرحمن الرحيم. Ağız garı iç garı da. Are you listening? Damn. Ko'pchilik so'radi. Shaxi, qachon superkarlarni obzor qilasan deydi. Mana o'sha kun ham keldi. Bugungi garajimizning mehmoni bu Ferrari. Ferrari 812 Superfast. Bu Norvegiyada hozir o'zimiz okamiz yetishlari bo'yicha bu modeli 2020-yil. Ferrari 812 Superfast. Bitta narsa meni qiziqtiradi. O'zi Ferrari'larning hammasi juda ham tez. Lekin bu mashinaga Superfast deb qo'yishadi. O'zi prosta 812 qolganda o'zi normal deydi bu mashina. O'zi tezligini hamma biladi. Endi ko'pchilik qiziqishi mumkin narxiga albatta. Bu mashinaning narxi boshlang'ich narxi 370 ming dollardan boshlanadi. Lekin endi Ferrari sotib olgan odam boshlang'ich narxi bilan hech qachon Ferrari'ni olmaydi. Odatda qo'shtiradi o'zining qo'shimcha narsalarini. Yonimizda turgan mashina 400 ming dollardan baland mashina. Buni necha pulga chop chiqsa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, o'zi chegara yo'q u. Mabodo agar maksimal darajaga olib chiqaman desiz, 470-490 ming dollargacha mashinani o'sha qo'shadigan qo'shimcha narsalarni bemalol qo'shsangiz bo'laveradi. Endi mashina 0 dan 60 ga 207 sekundda chiqadi. Ha, 207 sekundda to'g'ri eshitdingiz. Mashina juda tez. Shunsa bo'ladi, nimaga super fast deb qo'yishganligini buni. Endi qatidan boshlaymiz. Mashinani adashmasam, birinchi pultidan boshlaymiz. Mana bu mashinani pulti o'zi nima standart o'sha Ferrari'ni ajoyib pultlaridan Ferrari'ni o'zini logotipini ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda 4 ta tugma bor. Ana bu ochadi, yopadi, orqani ochadigan. Buni xudo xolasa sekin-sekin ko'raveramiz. Qanunda mashinamiz ochilishi. Mana o'zingizlar ko'rayotganingizdek faralarga e'tibor beringlar, ovoz chiqaradi mashinamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu nimada? Farada 6 tali bunaqa farasi bor. Bu o'ziga yarasha bir qanaqadir bezak bag'ishlaydi. Ya'ni bu yon tomonga qayilayotgan paytda o'sha pavarotniklarni yoqqan paytingizda juda ham bir chiroyli bir faraga bir ko'rk bag'ishlaydi. O'zi ko'rinib turadi. Kelinglar unda birinchi oldi kapotani tanishtirishdan boshlasak, kapotani ham o'ziga yarasha go'zalligi bor. Kapot qattiq ochiladi. Keladigan bo'lsangiz, birinchi albatta mashinani ochadigan tutqichi e'tibor beringlar, juda ham kichkina, oddiy mashinalarga o'xshab, bunda qamas yoki Tesla'ga o'xshab bunda kirmaydi. Albatta bunda adashmasam yassi bir tuxum sifatida qilingan. Ochasizlar mashinani. Mashinani oldi qatdan ochiladi deydigan bo'lsangiz, ko'pincha mashinalarda yo mamitida bo'ladi, yo mamitida bo'ladi, to'g'rimi? Bu mashinada, bu sportivniy mashina bo'lgani uchun mana bu pastki qismida, mana o'zingizlar ko'rayotganingizdek, mana amba. Qizil nima? Ana. Shay kapotini ochiladi. Superkarlarda bilsanglar kerak, bitta qiziq tomoni bor. Kapotini ochilganda juda ham katta ochiladi. Bo'ldi, bilib oldik. Mana bu joyida mamdaqa tutqichi bor. Buni bunda ko'targan holatda mashinani ochishingiz mumkin. Ana go'zallik-ku. Mana go'zallik. Birinchi, hozir akamiz aytib ketdilar, juda ham qiziq ma'lumot aytib ketdilar. Bu Ferrari'ni rangi. Ferrari olayotgan odam o'zi aslida shu rangi bilan olish kerak. Sababi Ferrari chiqqan paytida mana shu rangi bilan chiqqan. Bu oddiy qizil emas, endi italyanlar o'zi italyancha nomlash yaxshi ko'rishadi. Oddiy qizilni ham. Bu yerga keladigan bo'lsangiz, har bitta Ferrari'da mana mana bu joyida informatsiyasi bor, mana. Rosso Corsa. Bu qizil emas bu. Ingliz tilida red emas, bu Rosso Corsa. Sanda qanaqa rangli Ferrari bor deydigan bo'lsanglar, qizil demaydi, Rosso Corsa deb qo'yinglar.
şu nima deydi shuni qadish nasib qilsin har bittamizga albatta. Endi motori ko'radigan bo'lsak, V12 nima uchun V12 deganda farqi oddiy motordan farqi bu xuddi ana zotor motorga nisbatan deyilib, xuddi alabay bilan oddiy kuchuklar bor, to'g'rimi? Parodasida katta farq qiladi. Xuddi bu motor ham xuddi shunaqa pishqirgan zo'r motor. V nimaga V deb nomlangan? I12. V degani V stilda silindrlar joylashgan shunday. 12 degani 12 silindri bor degani. Ya'ni 6 o'ng tarafda, 6 chap tarafda. O'sha hisobiga V ni qo'yib turib, bunaqasini 12 silindrli qilgan. Eng kuchli motor ana shu motor hisoblanadi. Bundan oldin o'z buni kelib chiqishi nemetskiy injenerlar tarafidan birinchi 2 silindrdan boshlangan V qilib qo'yilgan. U 1889 yilda bo'lgan. Ana undan keyin 8 silindrli chiqqan, undan keyin 12. Ha, oxiri mana shu 12da qotib Ferrari'ga qo'yishdimiz. Hozir biz o'zingizni ko'rayotganingizdek oddiy avtosalondamasmiz. To'g'ri yonimizda turgan Tesla Model X. Bu yerda turgan Audi e-tron Sportback. Bu bir yaqin akamizniki. Endi bu Ferrari bu avtoservisda nima qilyapti deydigan bo'lsangiz, dirshiga tushuntirib berasizmi? Endi buni egasi xo'jayinga aytib o'tadi. Endi buni xo'jayinga Norvegiyadagi Gant marka bor-ku, kim kechalari Norvegiyaga olib kirgan Nordku mashinasi, ya'ni direktorimi. U yaqinda oldi, hozirgi mana 2020-yilda bunaqasini kechagina registratsiyadan o'tgan mashina. Masla. Ya'ni masla degan. Endi bu buyoqqa nima uchun keldi buyoqqa? Bu hozir endi ustalarini xuddi sizga 10 santimdan tushirish uchun buni ustini logotip bilan yopishtiradi xullas. Chunki bu ertangi ko'chada yurganda mayda qumlar, toshlar sachramasligi uchun zashita qilinadi. Bu mashina plyonka bilan. Bu plyonkani orti bor o'zini qaragan odamlar bor. Buni biz oddiy sodatlar sizlar tushunish uchun laminatsiya qilinadi. Bir yog'iga keyin diskli, oynali, ichki sidena, hamma narsa kabutdan boshlab, dina bamperdan krugom, nimadan sarchiqa? Keramika qilinadi, ha. Keramika etilik, mana bu ustiga nima yopishtirilyapti deydigan bo'lsangiz, mana ham bitta turgan material, bu Expel degan kompaniyaniki. Expel dunyoda garantiyasi bo'yicha ham, sifati bo'yicha ham birinchi o'rinda turar ekan. Bu odam hozir o'sha akamiz aytishi bo'yicha $5000, примерно $5000 shu mashinaga tikib yuboribdilar. Ya'ni ustidagi keramikalariga, laminat, hamma narsasiga. Buni sabablaridan bittasi ko'pchilik so'raydi, shuncha pul tikadimi deyishingiz mumkin. O'zi odatda bunaqa superkarlar ma'lum bir yillar o'tgandan keyin antikvar mashinaga aylanishni boshlaydi va bularni ko'pincha mashina qadrsizlanmaydi. Mashinani qadri, ya'ni narxi oshib boraveradi. Buni o'zingizlar guvohi bo'lishingiz mumkin, masalan Ferrari Enzo'dan eng yaxshi bitta misol keltirishim mumkin, bir xil kompaniyadan, to'g'rimi? Lamborghini Aventadorlar yoki Huracan Evo'lar, o'zingizlar ularni narxi tushmaydi, faqatgina u qadri oshaveradi. Xuddi shunaqa odatda superkar xarid qiluvchilar bu yerga kelishadi. Bu joyga juda ham ko'p superkarlar keladi. Xudo xohlasa juda ham ko'p superkarlarni ko'rasizlar. Superkarlarni bunaqa laminat qilishini maqsadi uzoq yillar mobaynida o'zini original rangini saqlab qolish va o'sha aytganimdek qadrsizlanmasdan naborot qadri oshib borishi. Kamida bo'lib kelgandan keyin laminat qilgandan keyin примерно 3 yildan keyin yana kelib, yana ustidagi laminatni almashtirib ketishadi. Shunaqa. Endi sekin mashinani interyeriga o'tsak, mana o'zingizlar bu go'zallikni ko'rdingizlar. Endi sekin ichki go'zallikni ko'rsak. Tashqi go'zallikni ko'rdingizlar mana. Nomlik bilan aytib ketaman. Hozir balonga qarab asina nazar tashlaganda diskasi materialni pashkani bilmoqchi bo'ldim. Ya'ni bunda o'shasam nima chiqyapti mana bu? Bu hali degani masla degani mashinani yog'i chiqyapti. Bu yog'i chiqotgan mashinani oldi turimiz Ferrari, ya'ni Ferrari'ni yog'idi. Hali yuvilmagan bu degani. Bu hozir mashina kecha biz eshitdimiz bo'yicha qat bunaqadan keldi. Italiyadan bo'yicha yetib keldi. I bu yerga kirib keldi mashina. Hozir betdi. Hali yuvilmasdan turib, polirovka qilinmasdan turib, yopishtirmasdan turib moyinan sekin bizga. Eng zo'r tarafi Norvegiyada hozir bitta mashina. Bu Ferrari 2020 812, Norvegiyada yakka yagona mashina. O'z Norvegiyada juda ham ko'p superkarlar ko'rmaysizlar. Nu ko'rganingizda ham ancha-muncha yaxshi superkarlar bo'ladi. Kelinglar endi interyer bilan sekin sizlarni tanishtirsam. Qani,
Marhamat dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu değil de birinci koradığı narsaydı. Bana anlattı bunu. Polikleri. Polikleri. Korunuşu bana sezilişi anakı. Duhabı materyal indi. Yumuşak materyal. Bana anlattı o şey. Kojani qilib qo'lda tikiladi. Bilinglar, Ferrari'ni o'sha har bitta mana bittagi nimalari qo'lda, ana handmade deb qo'yishadi. Qo'lda tikiladi. Bu yerda 812 superfast anaqa kojaning ustiga tikilib yozilgan va yonida o'sha material, o'sha duxoba adashmasam. Keyin nimaga o'tirgan paytingizda endi nima deydi, sizlar nimaga o'tirmayapsizlar? Audi e-tronga o'tirmayapsizlar. Anaqa yumshoq mashina emas bu. Sportivni, mana bu kursilari ham sportivni kursilar. Uzilo ko'rayotgan iladek, boshim orqasida anaqa Ferrari turish kerak. Endi rulga keladigan bo'lsak, ruli juda ham ajoyib. Bu mashina carbon fiber materialiga to'la mashina desam ham adashmagan bo'laman. Bu yo'la ham carbon fiber, bu yo'la ham carbon fiber, mana ham bittagi hamma joyi carbon fiber materiallardan. Rul, haqiqiy sportivni rul. Mashin rulni o'zida deyarli juda ham mashinani ko'p funksiyasi mashin rulga bog'langan. Tesla ga o'xshaydi. Tesla dan ikkita knopkaga juda ham ko'p funksiya bog'langan, xuddi shunaqa. Endi pavorotniklar qo'lda. Adashmasam. Yo'q. Orqadanda bossangiz bo'lsa, bunday qilsangiz orqadan yoki bunday qilib oldidan qilsangiz ham bo'laveradi. Endi qo'lingiz qaysi joyga anaqa moslashgan bo'lsa mana. Bunda, bunda pavorotniklar yoqiladi. Bu ikkita pavorotnikni tushundik, o'rtada nimasi, signali. Keyin mashinani start stopi qo'lda. Moslashgan, hech qanaqa chap, o'ng bo'lib yotgani yo'q. Qo'lda yondirasiz. Mashinaning rejimlari, masalan, wet, sport, race. Ya'ni, masalan, yomg'irli havoda, nam havoda wetga qo'yib olasiz, unda wetga tushirib, ya'ni mokri asfalt. Mokri asfaltda. Yoki sportivni rejim, yoki poygalarda mana race qo'yib qo'yasiz. Yoki o'zingiz shunaqa joylar bor Norvegiyada. Shunaqa tekis joylar bor aeroportda yonida, o'sha yerda reisga qo'yib olib, bitta bosib mashinani polni tekshirib olsangiz bo'laveradi. Keyingi bu farali uchun tugmalar, bu bu tugmasi albatta mana bu oynani artadigan tugmalar. Mana bu aytaylik o'sha avtomat, avtomat 2 rejimlarda. Bu 1 2 nimani o'sha tez yoki sekin bo'lishini kontrol qiladigan narsalar. Mana shu. Keyin musiqani ovozini baland yoki past qiladigan tugma qatta deyishingiz mumkin. Odatda oldida bo'ladi. Lekin bu yerda mana bu orqada mana bu yerda. Ko'z ko'rmayapsiz-ku. Ana endi ko'raman. Sportiv mashina haydab yurmaganmiz dedi. Mana ashdan bemalol ko'tarib tushiraverasizlar. Keyin oldida mana bu nima deydi, telefonni olish va o'sha nimaga, spikerga qo'yish nimalari, funksiyalarini bajaradi. Rulda juda ham ko'p funksiyalar bor. Endi orqada mana bu skoristlar, ya'ni manuel nima bo'ladi? Nima ma'lum yo'q. Mexanika deyish. Ha, mexanika mashinada mexanika qilib haydagan paytingizda mana bu up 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 anaqa tepaga ko'tariladi, bu pastga tushiradi tezlikni. Skoristi. Mana mashinada tugma. Oldida, oldida ikkita displeyi bor, kichkina displey. Mana bu chapki o'ng displey va chapki displey. Bu chapki displeyda masalan speedometrni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bemalol speedometr hammasini mana mana shu nimalar orqali boshqarsangiz bo'ladi. Bu chapkida, o'ngida o'sha multimediyasi. Ya'ni ashulalar bo'ladimi, nimaiki bo'lsa mana mana shundan bemalol boshqarishingiz mumkin. Bu tarafga displeyni albatta bu yerdagi o'sha knopkalari bor. Mana bu yerdagi knopkalari bor. Shu orqali bemalol mana cruise control bo'ladimi, hammasini shu yerdan boshqarib ketishingiz mumkin. Keyingi narsa bu albatta bardachoga. Bardachogini odatda o'zi topib olish qiyin, nimasini tugmasini. Mana ham bir tugma. E'tibor bergan bo'lsangiz, ham bir metallika qora ketgandek, qoraga metallika qilib turib ulab olgan. Bitta mana shu openni ko'rib qolsangizgina ko'rib qolasiz. Bo'lmasa ozgina topish qiyinroq. Buni bitta bosasiz, ochiladi. Ichida o'zini har xil mashina haqida informatsiyalari bor. Mana bu Ferrari g'ilofida. Keyingisi juda ham qulay Ferrari yo'lovchiga qulaylik yaratish maqsadida mana bu yerda ham ekrani bor. Mana shu ekranni mana bu tugmacha orqali bemalol yoqib, bu yerda necha tezlikda ketyapti? Bu touchli. Necha tezlikda ketyapti? Yoki aytaylik qaysi musiqani o'zgartirish kerak bo'lsa, endi haydovchiga aytib yotmaysiz, mana mana shundan o'zingiz touch orqali bemalol musiqani o'zgartirishingiz mumkin. Keyingisi mana bittagi tugmalar. Bular mana avarinka.
Keyin mana avtomatni, ana skorostni ko'rayotgan paytingizda, avtomat haydayotgan paytingizda bu orqaga uradigan funksiyasi. Keyingi mana bu ikkita tugmaga keladigan bo'lsak, bu oynalarni pastga, tepaga tushirib chiqaradigan tugmachalari. Mana mashinani birinchi kamchiliklaridan bittasini aytaman. Bu cup holder deydi, mana bu joyi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu cup holder bittaligi. Chunki yoningizda yo'lovchi bo'ladigan bo'lsa, 2 kishi kofe ichib ketayotgan bo'lsangiz, muammo bo'lishi mumkin. Endi Bardachok, mana o'sha Gant xo'jayini bo'lgani uchun Gant achkilari turibdi bu yerda. Orqasiga keladigan bo'lsak, mana orqasida mana mashincha joyi bor buni. O'ziga yarashi. Mashinaga ham birorta narsamni qo'yib olsangiz bo'ladi. Bagajni ochish uchun yoki pultda o'zini tugmasi bor. Mana bu tugmasi. Bu tugmani bosish orqali bagajni ochasiz-da yoki haydovchi tomonda mana bu joyda kichkina tugma bor. Buni ham sal ko'rinmas qilib qo'ygan, adashmasam o'sha minimalizmga rioya qilish uchun mana mashinani bosadigan bo'lsangiz, orqa bagaj ochiladi. Orqa bagajni ko'ramiz. Voy, orqa bagaj ham o'ziga yarasha chuqurgina ekan. Bu mana ko'tariladi. Mana bir 23 kilolik bagaj sig'adi, bemalol. Bitta katta bagaj bemalol sig'adi, do'stlar. Lekin shu Ferrari'nin bitta narsasiga qoyil qolganman. Tashqaridan ko'ringanda bagajni yopadigan bo'lsak, endi ham kamchiligi, nima bu 400 ming dollarga olasan-u, lekin bagajni qo'lingda ushlab turib, yo'q. Bu ham yengil bo'lsa ham, lekin qo'ng'oq qilaman hozir. To'g'ri. Ayvonchilik nima bo'lganda, duo qilib qiyinmadi shu 400 ming qo'shmadi. To'g'ri. Qani, nimani yopamiz? Yopadigan bo'lsanglar qaranglar. Bagaj ko'rinishidan bor-ku, kichkina ko'rinishi mumkin. Sababi mana bu yerda o'sha oynaning beqachon kelganligi, Ferrari logotiplari bilan mana hamta to'xtab qolganligi. Shunga bagaj kichkinadek ko'rinishi mumkin, lekin uje ochganingizda anchagina katta bagaj. Endi albatta benzin quyish uchun mana bu o'ng tomonida joylashgan. Ya'ni turizm to'lovimizda yana manuel manasi dinasini ko'tarib tushirib oldinga surar ekansiz. Ha, to'g'ri. Mana qarasiz, 400 ming dollar tikkandan keyin mana plastmas qo'yib. To'g'ri. Sharmandachilik. Men ham boshda hayron bo'ldim. Buni qanaqadir avtomatlashtirmaganiga yoki sal qulayroq qilmaganiga sababi e'tibor bersanglar. Lekin mana bu material ham bor-ku, unaqa bir qimmat material bo'lsa ekan-u mayli ekan-da, lekin anaqa plastmasada o'shanga ozgina nima bo'lishi mumkin. Keyin mashinaga o'tirayotgan paytingizda oyog'ini tagida mana karbon fiber bilan o'zingizni yaltirlab turgan mana Ferrari logotipini ko'rishingiz mumkin. Ana mashina Ferrari 812 super fast edi. Ko'pincha mashinaning ichida o'tirganingizdan keyin aytaylik, o'zi ochadigan mashinani ichkaridan ochadigan ruchkalari bo'ladi. Odatda bu yerda joylashgan bo'ladi, lekin Ferrari da mana mana bu joy. Mashina joyidan bemalol nimani ochishingiz mumkin eshikni. Sal qattiqroq tortasiz, sababi qattiqroq ekan. Keyin kolonkalarga keladigan bo'lsak, bularni ham tanlashingiz mumkin. Bundagi aynan bu modeldagi nimasi, kolonkasi JBL kompaniyasining, o'zingizlar bilsangiz kerak, juda ham mashhur kolonkalar ishlab chiqaradigan kompaniya, shu kompaniyadan qo'yilgan. Mana ham bu tormoz gaz qismlari, o'zingizlar ko'rayotganingizdek, sportivni mashinalarda ko'pincha mana bu metaldan yasalgan bo'ladi, mana temir shaklida. Juda ham ajoyib. Bu mashinada 5 ta kamera bor. Mana birinchi kamera bu oldi kamerasi. Keyingisi hamda chap va o'ng tomonlaridagi mana bu kameralar. Bu kamera emas, bu sensor ekan. 3 ta kamera bor ekan bunda. Birinchi bu yon tomondagi sensorli va mana bu yerdagi nimasi, kamerasi va orqadagi nomer tepasidagi kamera. Demak, 3 ta kamerasi bor ekan. Shu bilan do'stlar, bugungi videoga yakun yasaymiz. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xudo xohlasa, bu avtoservisga juda ham ko'p superkarlar keladi, juda ko'p. Xudo xohlasa, bitta-bitta endi superkarlarni sizlarga tanishtirishda davom etaveramiz. Bugungi video yoqdi degan umiddaman. O'zingizlarning fikrlaringizni izohlar seksiyasida albatta yozib qoldiringlar, chunki bilasizlar, juda ham ko'pini o'qiyman, like bosaman va albatta izohlaringizga javob qoldiraman. Shu, sizlarga odamlar omadli va barakali kun tilab qolib, Dalimov. Bum!